Bo'ldi. Taslim bo'laman. Hammadan uzr so'rayman. Xobbin qochib ketdi. Rosa tez yugurdi-da o'zi ham. Voy, Kulgili. Qayoqqa ketyapsan? San tanlagan joy u yoqda emas-ku. Nihoyat boyib ketaman shekilli. Nima qilmoqchi bo'lyapsan? Yengilib qolishdan qo'rqyapsanmi? Keyin nima sotolsam bo'larkan, a? Qanday jang qilish kerak, birinchi dars. Raqibingni asabiylashtir. Qo'y. Bu nima qilganing? Qanday jang qilish kerak, uchinchi dars. Qanday qilib taekvondochini yengish mumkin? Oyoqni foydasiz holatga keltirish kerak. Agar yomg'ir yog'masa, o'zim yog'diraman.